Assalomu alaykum aziz podpischiklar. Bugun biz sizlarga dimlama pishirishni ko'rsatamiz. Musofir yurtda yurib bizda dimba yo'qligi uchun chorva yog'idan qilyapmiz. Oldin avvalambor chorva yog'ini terib olamiz. Agar dimba bo'lsa, dimba yog'ini terib olamiz. Undan keyin go'shtni terib olamiz. Mana go'shtni teryapmiz. Mana go'shtimizni ham terib oldik. Endi sabzi, chesnoklarni tashlaymiz. Mana sabzini ham sovib oldik, chesnogi ham bor. Endi bundan keyin ozgina piyozdan tashlaymiz aralashtirib. Piyoz tashaganimizdan keyin kartishkalarni tashlaymiz. Kartishka, mana bu bolgarskalarni. Mana endi piyozimiz ketdi. Mana oxirida piyoz tashlanyapti. Biz piyozdan keyin karamimiz ham bor. Karam sig'maydi shekilli. Ozgina baribir tashlaymiz. Preparat tashlaymiz endi bundan keyin. Mana endi ziravorni qovog'ini ham qo'shamiz. Qo'shing. Mana o'zimizni ziravorlar. Bo'lganini tashang. Kamroq qo'shamiz karamdan. Chunki karamimiz sig'madi. Mana karamni ham bosib oldik. Ana endi ustidan pomidor tashlaymiz. Pomidor tashlaganimizdan keyin ko'k piyozimiz bor. Ko'k piyozni qo'yamiz. Hidi chiqish uchun tuzimizni solamiz bir qoshiq. Go'shtda ham tuzi bor edi. O'shanda hisob olganimiz 1 qoshiq tuz bo'ladi. 2 kurshka suv qo'yamiz. Ana do'stlar, endi buni tayyor bo'ldi. Qopqog'ini yopamiz. Gideti 40 minut turgandan keyin ochamiz xudo xolisi. Piltani oxirgi sporga qo'yamiz. Ozgina keyin salgina tushirib qo'yamiz. Bu safar jarkob tiqsa, keyingi safar osh qilib sizlarga ko'rsatamiz. Mana rasa 1 soat o'tdi. Ovqatni ochib ko'ramiz endi. Ana endi qopqog'ini. Endi buni solamiz. Bismillah. Mana do'stlar, bizni jarkovimiz ham pishdi. Musofir jarkovi bu. Qanday, dasturxonga marhamat bo'lmasa. Yoqib ishlar hammaga.